Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana kelgan ishlarimizni ham olib kelib o'rnatib berdik uy egalariga. Va Alubes profillardan bo'ldi, alyumin profillardan. Ikkita kichkinagina rom. Ikki dona eshik berganmiz mana. Aynaklarni solyapti bolalar. Ochilib qilishlari. Xudo xohlasa. Bu yerda mana uxlab berdingizmi? Ketmoq aka, mana aynak solishyapti. Katta ko'rinishlari. Ishingiz kerak bo'lsa, murojaat qila olasizlar, xudo xohlasa. Nomerlarimiz 90 546 39 46 damiz. Bu narxi keladigan bo'lsa, ketgan materiallarga qarab narxlari o'zgaraveradi. 500 mingdan boshlab 1 million, 1,5 millionga bo'lib ketishi mumkin bir kvadrat metrda. Like, подписаться, hammaga rahmat.